Akalar, assalomu alaykum. Obunachilarim. 18 may 2025 yil holatiga mashinalarimizni qaranglar. Tracker, BYD. Вообще tiniq holatda bu mashinalar. Qo'qon mashina bozoridamiz, akalar. Narxlar bilan tanishamiz, akalar. Oladiganlar o'zlaring uchun chiroyli qilib narxlar bilib qo'yaveringlar. Yoki narxlar eshitib, mashinani ko'rib savdo qilaveringlar. Chotga mashina olishga harakat qilaman, aka. Kredit sizlarni kreditdan chiqarib beraman. Hozir уже kredit mashina chiqarganim yo'q, lekin chiqarib berishga harakat qilaman, akalar. Shu mashinalar tiniq, qaranglar, nima deyapti mashinalar. Oladigan holat keldi, akalar. Chiroyli mashina minaylik biz ham. Akalar, obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Xullas, akalar, avtobusdan YouTube kanalimiz, Telegram kanalimiz, xo'sh, Instagram kanalimizni yurityapmiz. Obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Avtobusdan insanang chiqadi. Instagramga avtobusdan chizilsa 1. Yozib ketaman Instagram nimasini ham, YouTube kanalini ham yozib ketaman. Akalar, shunga kirib, obuna bo'lib, narxlar bilan tanishib, bomba qilib kommentariya yozib turaverasizlar. Fikrlaringizni qoldiringlar, akalar. Nima qanaqa mashina chiqarib beringlar sizlarga? Nima xohlaysizlar? Matizdan tortib, Tikodan tortib, akalar. BYD, ya'ni Tracker nechinchi paytsa 3 2 1 qaysisiga kerak? Shu fikr qoldiringlar, akalar, biz bomba sizlarga qo'yib beraylik. Ana Hojam akalar mashina olgan chiqqan, mana izlashyapti. Oqidan deysizlarmi, qorasidan deysizlarmi, Malibu deysizlarmi, Tracker deysizlarmi? Bitta fikrlaringizni qoldiringlar, o'shanga qarab olaman, akalar. Ana filosof qilishyapti mashinani. Shu injiq qilish. Bomba, akalar. Natija. YouTube kanalimizga qo'yamiz, asnoy buni. Instagram kanalimizda aktiv bo'lib turinglar. 23 mingta obunachimiz bo'ldi Instagramda. 100 mingta bo'lganda, akalar, bomba sovg'a qilamiz, xudo xolasa. Obuna bo'lib turasizlar, kuzatib turasizlar. Akalar, assalomu alaykum. 28 may Qo'qon mashina bozorida turibmiz. Sizlarga 3-paytda Premierdan topib qo'ydim-ku. Sizlarga bitta obzor qilib, chiroyli qilib ko'rsatib beraman. Telefon nomerlarigacha qo'yib ketaman, aloqaga chiqaverasizlar. Xullas, kraskasi toza, holat yaxshi. Keramika qilinib, xorok-moroklar qo'yib qo'yilgan. 39 ming yurgan. Avtomat korobka. Avtomat korobka, hamma yo'q joyida. Monitorlari o'ziniki. Xo'sh, teva holatlar, yon holatlar, signallar ko'sha. Gollar yaxshi qo'yib qo'yishgan qimmatda. Xo'sh. Pakalina proporlari bilan. Xo'sh. Ana akalar, nima holatda? Proporlari bilan. Zadniy kameralar. Xullas, akalar, qadrdonlar, olib tayyor minishga sizlarga hamma yo'q qilingan tayyor holatda Qo'qon mashina bozorida ko'rsatyapmiz. Buni narxi keladigan bo'lsak 17 300 kelishadigan holati bor o'zimiznikilarga. Inshaalloh nasib qilganlar minaveradi. Akalar, telefon nomeriga aloqa chiqarasizlar. 91 282 81 88. Chiroyli qilib, akalar, shuni olib minishlaringga tayyor holatda bemalol aloqaga chiqaveringlar. Mana sherimiz sotildi, 7 Max deyishlar ekan buni nomi. Xullas, buni 8lari ham ko'rgan bo'lsangiz, boshqa chiqishgan. Xullas, bu 30-40 ming atrofida yurgan. Xullas, 18 400 sotildi. Narxlar bilib qo'yaverasizlar o'zlaringiz, akalar. Nima deyapti YouTube kanalimizda? Akalar, YouTube kanalimizda yurganlar. Bu videomiz YouTube kanaliga qo'yiladi, chunki o'sha shablonda olinyapti. Instagram obunachilarimiz xudo xolasa 23 mingdan oshdi. Instagramga o'tib qo'yasizlar, avtobusdan insonlaring, akalar, chiqadi. Instagram kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Chiroyli qisqa videolarimiz chiqyapti. YouTube'ga uzun video bo'lib ketadi. Shuning uchun Instagramga ham o'tib qo'yinglar. To'liq video lekin YouTube kanalimizda ko'rasizlar. Avtobusdan. Akalar, assalomu alaykum. Sizlar uchun chotki rangdagi Haval mashinasini topib qo'ydim. Akalar, bular sizlarga chiroyli obzor qilib beraman. Qo'qon mashina bozorida turibmiz. Bugungi holatimizga обзор imizni boshlaymiz. Aka, краска lar toza, xudo xohlasa. Краска si bor. Bormi? Ha, mana shu Hayda. Qanot bilan mana eshigida shilingan joyi bor, ichiga o'tmagan. Пятно chasi ekanda, xullas. Ha, ichiga o'tmagan, пятно o'tmagan. Краска sepilgan. Краска Bu sepilgan. Bag'iga лак sepilgan. Чтобы Лак rangi sepilgan. O'zgarib qolmasligi uchun rang sepilgan. Ha, bo'ldi aka. Xo'sh. Yurganicha aka buni? Yurgani 62 ming. Yurgan 62 ming. Отметить aka bu metlari? Бесключевой доступ, 360 kamera, 360 kamera, 500. Круиз контроль, Aha. Кожа holatlari. Кожаный salon. Panorama tomlari. Xo'sh, poli tashlab qo'yishgan oddiysidan. Akalar, avtomat шайба sini ko'rganmisizlar? Ko'rmaganlar uchun shuni shunday qilib boshqaraverasizlar. Как zamonaviy firmalar. Xo'sh. Mana bitta ma'lumoti bor ekan akalar. Haval. 16 500 narxi. 2023-yil 62 ming kilometri, 90lik telefon nomerlar. 016 13 13. Shunga aloqa chiqaverasizlar. Bitta ko'rinishini ko'rsataymi akalar? Yoqil turib benzinmi aka? Benzin. Yoqil turib benzin. 1,5 turbina bo'ladi, motori bo'lardi. Shahar ichi konditsioner yoqib yursangiz 7 ta, 8 ta. Дальний da 5 ta. Aha. Akalar, telefon tushib ketdi-yu. Xo'sh, запись ketyapti. Uzmaymiz. Obam tashlamaymiz. Telefon tushib ketdi qo'ldan. Xo'sh, mana shu shtativ hozir qo'yib yubordi. Aka, dokument qanaqa bo'ladi aka buni? Dokument oldi sotdi qilib оформить qilib beramiz aka. Gen yo'q. Gen yo'q, оформить qilib oldi sotdi qilib berasizlar. Aha. Xo'sh, dokumentlar xudo xohlasa Qo'qonda bitaveradi aka. O'zimiz Farg'onadamiz. Ha. Qo'qonga ham kelib bitkazib beraveramiz. Bo'ldi, Farg'ona Qo'qonda bitaveradi shu Bitaveradi, rayonimizda ha. xudo xohlasa. Bo'ldi akalar. Kelishadigan joy bormi aka, narxi o'sha bo'lishimi? Sunnatga o'tib beramiz aka. Sunnatga o'tib beriladi. Akalar, aloqa chiqarsa telefon nomer ko'rsatib qo'ydim. Chery 7 Pro hali endi ko'rsatdim-u, oqini sotildi. Xuddi o'shani bu rangi qanaqa deyiladi aka? Gegik, мокрый. Мокрый, gegikka мокрый deyiladi. Holatlari tiniq holat turibdi. Краска si toza, 38 ming yurgan, 23 yili. 23-yil краска lar toza. Краска toza. Xo'sh. Buni ichlarini ko'rsataman aka, balon holatlari tiniq, yangi turibdi mana diskalarda aka. Порог ham qo'yiladi, esicha qo'ysalar. Xo'sh, ошибка lar qirilib chizilib ketmagan, tiniq holatda. Yili nechi dedingiz? 23. 23-yilgi ekan bu ham. Qo'li tashlab qo'ygan, qimmat bo'ladi. Xo'sh. Holati, tomlari. Xo'sh. Bunisi nima deyapti aka? Avtomat ko'ribkan. Bunisi nima deyapti? Nima deysizlar? Akalar, bitta kommentariy fikrlarni qoldirib qo'yinglar. Aka, hozir buni YouTube kanaliga qo'yamiz aka. YouTube kanaliga, Instagramga o'tib qo'yinglar. Avtomusdan insonlarning chiqadi aka Instagramda. Xudo xohlasa 23 ming, 24 ming obunachi bo'ldi xudo xohlasa. Ha. Xo'sh, aka, buni hozir narxini kelishamiz aka. Aka, buni narxi nechi pul? 18 900 dan o'tib beramiz aka. 18 900 o'tib bersizlar. Dokumentlar qanaqa bo'ladi? Dokument oldi sotdi оформить qilib beramiz. Bo'ldi, oldi sotdi оформить bo'linadi. Ha. Xo'sh, akalar. Yetib yetmaydigan bo'lsa bank orqali ham qilib beraveramiz. Xo'p, bankka ham chiqadi. Обложка larni qaranglar akalar. Toshkent nomerda ekan. Toshkentlar bilasizlar, bir qo'l chiroyli qilinadi. Shahar ichida yurgan mashina aka. Holatlari mana orqadan oldidan oldim, yondan ham olib qo'yaman. Xo'sh, aka, bunga telefon nomer beraylik. 90lik 90lik 016 016 13 13. 13 13. Shunga aloqa chiqarasizlar akalar. Yana bitta mashinamiz aka, qop-qora tinig'idan Voydek o'xshab ketadi. Bu nomi nima edi aka? Dongfeng Forthing T5. Xo'sh. Mashinamiz qaranglar aka, faralariga bitta baho beringlar akalar. Bu qaranglar, 5 santimetrli farayu. Обрисовка larni qaranglar. Вообще дерзкий, akulayu akalar. Buni qaranglar. Balonlar tiniq u. Sakadiskalar qop-qorasidan ekanda akalar. Sizlarga uzoqdan ko'rsatay. Dongfeng deganlaridan. Bu sporlar qaranglar akalar. Sporlar nima deyapti? Shunaqa mashina bo'lishi kerak aka, xonlar. Bizga to'g'lar. Bunisidan ko'ringlar akalar. Aka, bu yoqilg'i turimiz qanaqasi aka? Benzinmi? Benzin 92 95 quyiladi. 92 95 quyiladi. Aha, konditsioner bilan shahar ichi 7-8 tacha расход qiladi. Kam ekanda aka. Дальний ga 5 ta. O'ta ekonom mashina ekanda. Qancha pulingiz ko'paysa akalar, shunaqa qimmat mashina olsalaring ekonom bo'laveradi. Shu bilan qaranglar, chiroyli, tiniq holatda turibdi. Monitorlarni qaranglar akalar. 360 kamera, бесключевой доступ, oldi orqa патронный, автоторможение, полоса удержания, круиз контроль, сиденья da massaj, обдув, обогрев, полный электропакет. Akalar, eshitdilang. Evakor kovrini tashlab qo'yishdi. Кожа lar чехол lar tiniq holatda, ma'lumotni eshitdilang akalar. Nima aql yetmaydigan ma'lumotlar aytib tashladi aka. Nima deyapti bu akalar? Bu nima deyapti mana? Xullas aka, barlar qaranglar, вообще bu qanday ochilishini ham bilmaysiz. Ana aka, ochib qo'ydik. Shu tiniq holatda. Aka, quticha aka. 10 pachka pul sug'urgan kamida. Bo'lmasa ikkita баклажка ham sug'uradi 1 litrlikda. Ikkita 0,5 ham tashlab qo'yasiz. Akalar, tiniq holat-ku. Вообще ekonom mashina ekan. Xo'sh. Тонировка 11 oy ruxsati bor. Тонировка ga 11 oy ruxsatimiz bor mana akalar. Hozir tiniq holatda, боковой lar qaranglar, o'ng qaranglar aka, kameralarni. Vujudi kamera ekan bular. Xo'sh, aka, bu narxi nechi pul? 19 800 dan sunnatga o'tib beramiz aka. 19 800 dan sunnatiga o'tib beriladi. Xo'sh, dokumenti? Dokument оформить qilib beramiz nomlariga. Chip yetmaganini bank orqali ham qilib beramiz. Xo'sh, dokumentlari Farg'ona, Qo'qonda bitaveradi aka. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomer beraylik aka bunga. Спойлер qaranglar bitta. 70lik. 70lik. 010. 010. 16 10. 16 10. 16 10. Shunga aloqaga chiqaverasizlar akalar. Ismingiz nima aka? Oxunjon. Oxunjon akaga aloqaga chiqaverasizlar, sizlarga sunnatiga o'tib chiroyli qilib kelishni beradi. E'tiborlaring, obunachilar, mana sizlarga kreditga chiqsin. Kredit hozir reklama qilib turgandim. Boshida, videomiz boshida mana chiqib qoldi, yaxshisidan. Chiroylisidan. Akalar, nima deyapti? Sizlarga bitta 1,5 ming bilan chiqar ekan Qo'qon rayoniga faqat. Qo'qon rayoniga 1,5 ming bilan mana shu mashinani chiqarib berishadi. Xo'sh. Buni ma'lumotlari mana aka, 1,5 ming boshlang'ich to'lov deb qo'yishgan. Uzoqqa chiqmaydi ekan. Qo'qon rayoni bo'lsa, Bag'dod, Buvayda, xullas shu atrof bo'lsa, rayon atrofi bo'lsa chiqarib berishadi. Boshiga 1,5 ming mana Tracker. 12 500 dollar. Xo'sh, 2020 ga 21 yili. Xo'sh, 12 2200 kilometr yurgan. Xo'sh. Sizlarga bitta yaqinlashib beradi. Telefon nomeri 93lik 259 00 77. Shunga aloqaga chiqaverasizlar akalar. Xo'sh, ma'lumotlari yaxshi, tiniq holat turibdi. Стойка larni qaranglar, mana стойка вообще ish qilib ketganda oppoq, вообще turaveradida oq mashinaga. Malibuga ham qo'ygan ko'rganman, o'ta tiniq bo'lganda. Xo'sh, bismillahirrohmanirrohim. Ana shu bilan qirilib chizilib ketmagan, tiniq holat turibdi. Xo'sh, коврик lar tashlab qo'yishgan. Xo'sh. Senlar material, qirolari, orqalari кожа, avtomat коробка, monitori, magnitofonlari. Xo'sh. Ichlari, свет lari, xo'sh, holatlari tiniq. Xo'sh, akalar, buni hozir yoqilg'i turini bilamiz. Xo'sh, akalar, yoqilg'i turi propanda maza qilmaydigan joyiga keldi mana akalar. Bitta olib o'zingiz uchun minib qo'ying. Xolos, ayolingiz uchun olib bering, вообще tiniq turadi. Holatlari ham tiniq. Aka, aloqaga chiqaverasizlar, telefon nomerini ko'rsatib qo'ydim. Spas so'raganlarga вообще tuning qilingan Spark ko'rib qoldim-ku. Обшивка lar qaranglar chiroyligini. Balon holatlari nima deyapti? Широкий. Yosh yigitlar minadigan u yoki puli bor akalar minadigandan-da. O'zini sevadigan insonlar uchun mashinamiz holati. Краска lar toza ekan aka. Xo'sh, mana sizlarga yana bitta ko'rsatib qo'yaman. Xo'sh, Spark 7900. Xo'p, 1800 bilan chiqadi akalar. 2020 ga 21. Xo'sh, 9500. Xo'sh. Telefon nomerlar 94lik 087 70 00. Akalar, bitta ko'rayinglar, quyoshda o'zimga вообще quyosh, mana shu quyosh ko'zni olyapti, telefonga chiqib turgandir, men ham yaqinlashib ko'raman. Akalar, o'zlaring uchun ma'lumotni ko'rib olinglar. Bosh to'lov deyapti. Xo'sh, 1900 bilan chiqar ekan, ha? Nargisida. Bitta yaqindan ko'rsatay aka, quyosh xo'sh ko'zni olib tashadi. Xo'sh, bosh to'lov 1900 dollar bilan chiqadi. 2020 200 yo'q, bu telefon nomeri ekan. Xullas, Buni yili 2021. Shu ma'lumotni ko'rib olinglar. Xullas akalar, sizlarga bitta обзор qilib beraman, ichidan ko'rsatib qo'yaman. Xo'p. Mashinamiz aka yoqilg'i metan. Metallari bor akalar. Xo'sh. Shokolad tana holat, tizilib qilib ketmagan. Mexanika. Bitta kovrik tashlab qo'ygan, bitta чехол qoplasizlar, o'zini чехол da turibdi, заводской. Bitta mana aka shuni yoqib turib yurgan ko'rsatib qo'yaman. Yurgani mana akalar. Sizlar uchun bitta ko'rib olasizlar. Mashina tiniq ekan akalar. Qaralgan ekanda. O'sha orqa holatlar salafonlarni kiydirib qo'yibdi. Umuman shatmaq-shutmaq joyi yo'q. Yangidek turibdi. Bitta чехол qoplaysizlar akalar. Bitta evoka ko'rtini tashlab olib tashlasangiz, olib tashlasangiz turaveradi. Masalan, evoka ko'rt tashlab olsangiz ham chotki turadi. Mashina ideal. Akalar, telefon nomerini ko'rdilaring. Bemalol aloqa chiqib savdo qilib, Qo'qon mashina bozoridamiz. O'zlaring uchun baraka qilib olasizlar. Like, kommentariy ham bosinglar. Akalar, assalomu alaykum. Yana bir bor Nexia 1 qatorimizga o'tdik. Nexia 1, Nexia 2 qatorimizga stolnoy rangda tiniq holatda mashinalar bor ekan akalar. Bitta qo'yib beraman sizlarga chiroyli qilib. Qo'qon mashina bozoridamiz. Nexia 1-imiz. Qaranglar, qaranglar, tiniq holat turibdi. Akalar, Sons motorda. Dons motorda bilasizlar, moyni ko'p yeydi. Sons motor turibdi mashinalarimiz, akkumulyator holatlari tiniq, ideal. Mashinalarimiz xudos aka kraska yurgan burganlarni ko'rsatib beraman. Ashkalar qilib chizib ketmagan, evoka ko'rib, qimmat ko'rib tashlab qo'yishgan akalar. Chiroyli qilib turib, aka Mustangni emblemali chiqib qo'yishdi-yu. Meni kanalim Mustang, Avtomustang kanalim, Avtomustang Instagram kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar akalar. Xo'sh akalar, buni yurgani necha aka? 2008 yili. Yurgani. Yurgani 275 ming. Xo'p, 275 ming yurgan akalar. Mashina tiniq, sostoyani zo'r. Yurishlari hech qanaqa aybi yo'q. 2008-yil. 2008-yil. Mana akalar. Oxirgisi ekan. Kraska tozami? Kraska toza aka. Kraskasi toza mana aka. Yoqilib turib metan a? Metan, 100 talik temir balon. 100 talik temir metanlar turishdi-yu. Xo'sh. Buni qayerdan ochardim? Olasizmi? Bo'ldi akalar. Yengilroq beramiz. Xo'sh. 1.5 ming deyapsiz aka. 100 talik temir metanlardan akalar. O'zimniki bas, men ham bilaman. Arqa oldi butun udari yo'q. Mana minib zapaska bo'llar turibdi. Holat yaxshi. Nexia bilan mingan odam boshqa nimaga o'tiradi? Hozir ochib qo'ydim, bagaj ochaman deb aytib ochib qo'yibman. Bizim bagaj. Har xil mashinalar mindimda bu Nexia'dan keyin. Xo'sh, akalar. Dokumenti Rishton Bog'dod bitaveradi. Akalar, buni nimasi? Dokument qanaqa bo'ladi? Xohlagan, xohlasa hujjatlari bor. Xohlasa generalni qilib beramiz, xohlasa оформление qilib beramiz. Xo'p, narxichi aka buni? Narxi 4.5 ming. Chapcha yo'l pol qilib beramiz. Sunnatga o'tib berasizlar. 4.5 ming akalar sunnatga o'tib berishadi. Rishtonni mashinasi aka bu? Rishtonni mashinasi. O'zimni qo'shnimni mashinasi bu. Xo'p, telefon nomeri aka? Ayt nomerini. 91lik 652 44 54. Shunga aloqa chiqarasizlar akalar. Sizlar uchun bitta oppoqdan topib qo'ydim-ku mana. Oppoq Nexia 1 Sons motor. Lyuklari bilan ekan. Nima deyapti bu? Lyuki, vo. Lyuklari bilan. Xo'sh, xudo xolasa buni puli yengil deyishyapti. Balon holati tiniq. 2007-yil shekilli buni. 2007-yil mana aka. Pechatlari, texpasportlar bilan turibdi. Holat tiniq holatda. Tomdan pasti afshizlik qilingan, ya'ni yengil kirish chiroyli qo'yishgan, rang o'zgarmasligi uchun. Holatlari yaxshi. Xo'sh, ashkalari mana. Yaxshi deyarli. Rol yurgani mana. Ikkala. Xo'sh, bitta Jasurdagi mashinani ko'rdingmi? Chiqon shuni eshib turib. Chiqon qo'yib qo'ysalar bo'ladi, yo'qsa o'ziniki soldatskiy. Yili necha ekan mana? Videoga juda xunuk tushishi mumkin, lekin bu soldatskiy chiqon mana. Qirilib chizilib ketmagan. Nimada ham deb farq bo'ladi, yilida 6-7 ming rangda ham. Xo'sh. Bunimiz ham metan xudo xolasa. Metanmaga yoqilib turib buni? Metan, 100 talik temir balon. Xo'sh. 100 talik temir balonlari bilan turishibdi ekan. Voy, yana bagaj ochaman, bitta ochib qo'yibman. Xo'sh, aka, bu narxi necha pul? Narxi buni 3300 Deyapmiz, kelishtirib beramiz uni ham. Xo'p, 3300 deyapsizlar, kelishib beriladi. Dokumentda muammo yo'q, keyin оформление bo'ladi. Muammo yo'q. Generalni ham, оформление, hamma yo'g'ini qilib beramiz. Xo'sh, mashina ko'rdilaring, tiniq holat turibdi, lyuklari bilan. Xo'sh. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, sunnatga tushib berishadi. Telefon nomerlari aka? Telefon nomerlari necha? Telefon nomer O'zingiznikini aytavering aka. 91lik 91lik 040 040 0013. 0013. Shunga aloqa chiqishaveradi aka. Bemalol aloqaga chiqishaveradi. Bitta Premier Plus Tracker sotildi. 17 700 ga sotildi. Bitta ko'rib olinglar o'zlaring uchun. Mana shu mashina sotildi. 17 700 ga. Premier Plus. Nima deyapti? Akalar, narx-navo Nexia 3 nima deyapti? Akalar, Nexia 3 ko'rib qo'ying sizlarga. Oppoqdan 22 23 ekan. Holatlar tiniq. Aka, 22 23 nima deyapti? Holatlar mana shu ideal. Yoqil turib benzin kraskalari toza. Avtomat korobka. Ashkolar qirib chizilib ketmagan, tiniq holat turibdi. Evakor kovlik basu qimmat kovridan olib qo'yishibdi. Holatlar tiniq holatda akalar, mana chexollari, mana avtomat korobka. Xo'sh, buni yurgani 34 ming yurgan. Akalar, mana o'zlaring uchun ham bitta ko'rib qo'yasizlar. 34 ming yurgan, holatlari tiniq. Lenovo registratorlarda. Xo'sh. Orqasi geniga qaranglar akalar. Endi zapaskalar tushmagan, umuman tushmagan. Tiniq. Akalar, gen оформление xohlagan dokumentlaring bo'ladi. 8 diskalarda, 4 yumshoq ballonlarda. Xo'sh. 10 ming deyishyapti akalar. Sunnatga o'tib berishadi. 10 ming deyishyapti, sunnatga o'tib beradi. Nima deyapti akalar? Akalar, telefon nomer 90lik 628 38 50 ga aloqa chiqaverasizlar. Murojaat obunachilar, oppoqdan avtomobil Gentra chiqib qoldi. 2023-yilgi. Polni shumka bo'lgan, tonirovka. Buni eng qiziq joyi polni shumka, tonirovka ruxsatlari bor. Tonirovka 7 oy ruxsati bor. Agar avtomobil vash tiniqda, mashinani qaranglar. Xo'p, 23 ming yurgan, yurgani ham tiniq. Xo'sh, holatlar ideal. Akalar, nima qilib qo'yibdi buni? Bitta poli tashlab bo'ldi o'zi. Chotkiq manaqa materialni tukli mana qo'yishibdi. Xo'sh, o'zini chexolida bitta chexol olib olasizlar, tiniq. Propanda yo'q holati. Bagajlari propan. Propan. Ko'rsataman. Propanda holatlar tiniq, kraskalar toza, domkrat qilishlar bilan mana bonuslariga, bunaqa chexollari bilan ekan. Akalar, bu mashinamizni 13 700 ga berish borar ekan. Holatlar tiniq, lyuklari bilan ko'rib turganlaringdek. Telefon nomerlari pastda bo'ladi, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Mashinani gen оформление dokumentda muammo yo'q. Bemalol aloqa chiqaverasizlar.